Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz avtomatik rostlash sistemasini elementlarini sozlash. Texnologik jarayonlarni avtomatik rostlash, avtomatik boshqarish tizimining ishlash prinsipi va elementlari. Texnologik jarayonlarni avtomatik rostlash, avtomatik boshqarish tizimini boshqarishda bu qayta aloqa prinsipida ishlaydi. Asoslangan yopiq sikl avtomatik tizim sikl hisoblanadi. Avtomatik tizim boshqaruv natijalari to'g'risidagi ma'lumotlardan foydalangan holda obyektni boshqarish hisoblanadi. Ya'ni avtomatik boshqarish degani qandaydir bir datchiklar yordamida yoki nazorat o'lchov asboblari yordamida qayta aloqa jarayonlari bo'ladi. Shu qayta aloqa jarayonida signallarni qabul qilish va uzatish natijasida obyektni boshqarish, ya'ni jarayon bo'yicha yopiq zanjir hisoblanadi. Va bu jarayonda obyekt o'zaro qayta aloqa jarayonida boshqarish, avtomatik boshqarish tizimi shakllanadi. Avtomatik rostlash bu oldindan belgilangan algoritmlarga ega zamonaviy qurilmalar yordamida texnologik jarayonlarni boshqariladi. Chunki avtomatik rostlashda biz obyektni texnologik jarayonga sozlaganimizdan keyin o'sha oraliqda bu avtomatik ravishda boshqa tizimni, ya'ni boshqarib turadi va obyektni avtomatik ravishda ishlashini ta'minlaydi. Chunki u avtomatik rostlanadi o'zi belgilangan, ya'ni topshiriq berilgan jarayon bo'yicha bu o'sha avtomatik tizimni avtomatik rostlab o'zini obyektni boshqarib turadi. Masalan, kundalik hayotda avtomatik boshqarish xona haroratini ma'lum darajada o'lchaydigan va ishlab turadigan termostat yordamida amalga oshirish mumkin. Bular termostatlari ham, yoki termoparalar, termojuftliklar, boshqa turdagi elementlar bu qayta aloqa, ya'ni signal beruvchi elementlar bo'lib hisoblanadi va obyektni holatini bo'yicha, ya'ni ma'lumot uzatib turuvchi moslama, ya'ni vosita hisoblanadi. Istalgan harorat o'rnatilgandan so'ng termostat xona haroratini avtomatik ravishda boshqaradi va belgilangan haroratini ushlab turishga, ya'ni ushlab turish uchun kerak bo'lganda isitgich yoki konditsionerni yoqadi yoki o'chiradi. Ya'ni o'sha belgilangan obyektdagi harorati jarayonda termostat stabil holatda bo'ladi. Ishlab chiqarishda jarayonlarni boshqarish odatda nazorat o'lchov asboblari va avtomatika yordamida amalga oshiriladi. Bu jarayonning texnologik parametrlarini, masalan, harorat, bosim, sath va sathni o'lchab kerakli darajada ushlab turadi. Ko'p yoki ozroq, ya'ni kamroq hajmdagi ishlab chiqarishda, ya'ni mavjud bo'lgan qo'lda rostlash bir necha sabablarga ko'ra qiyin kechadi va ko'plab jarayonlarni umuman qo'lda rostlash mumkin emas. Avtomatik ravishda boshqariladigan yangi zamonaviy texnologiyalar, texnikalarda rivojlanib va shular yordamida foydalaniladi. Texnologik jarayonlarni va jarayon o'zgaruvchilari, ya'ni texnologik jarayonlarning normal bajarilishi uchun ularning oqimining, ya'ni o'sha fizik holatini nazorat qilish zarur bo'ladi. Harorat, bosim, holat va sarf kabi fizik parametrlar ko'plab sabablarga ko'ra o'zgarishi mumkin va ularning o'zgarishi, ya'ni texnologik jarayonga ta'sir qiladi. Ushbu o'zgaruvchan fizik sharoitlar jarayonning o'zgaruvchilari, ya'ni o'zgarishlari deb nomlanadi. Ulardan ba'zilari ishlab chiqarish samaradorligini pasaytirishi va ishlab chiqarish xarajatlarini oshirishi mumkin. Chunki ushbu sanab o'tilgan obyektlardagi
nazorat o'lchov asoslari jarayondagi bo'ladigan tizimga ya'ni ularni ishlamay qolsa yoki bo'lmasa tizimni ana qilishda xatolik paydo bo'lganda ularni xarajatlarini oshirish mumkin bo'ladi ishlab chiqarishda. Avtomatik boshqarish tizimining vazifasi ishlab chiqarishdagi yo'qotishlarni kamaytirish va jarayon o'zgaruvchilarining to'satdan tasodifan noxostdan ya'ni o'zgarish bilan bog'liq holdagi xarajatlarni boshqarish mumkin bo'ladi. Ya'ni to'xtab qolishlar va shu mahsulotni buzilishiga olib kelishli jarayonlar ham mumkin. Maqsadli mahsulotni olish uchun har qanday ya'ni ishlab chiqarishda xom ashyo va boshqa dastlabki tarkibiy komponentlarga ta'sir ko'rsatish mumkin. Maxsus boshqaruv tizimlar yordamida boshqarishga texnologik jarayonlar va jarayon o'zgaruvchilarga har qanday ishlab chiqarish amallarini bajarganda samaradorlik hamda tejamkorlikka bog'liq bo'ladi. Agar tizimni boshqarishda nazorat o'lchov asboblarimizni to'g'ri tanlanganda yoki sifatli mahsulotlar foydalanganda bularni o'sha samaradorlikka erishish mumkin bo'ladi. Ko'mir bilan ishlaydigan issiqlik elektr stansiyalarida ko'mir maydalanib, so'ngra suvni buqqa aylantirish uchun zarur bo'lgan issiqlik hosil bo'lishi uchun yoqiladi. Bug' turbinalari issiqlik bilan ishlov berish yoki xom ashyoni quritish kabi turli maqsadlarga ishlatish mumkin bo'ladi. Ushbu materiallar va moddalar bajaradigan bir qator amallar ya'ni texnologik jarayon deb nomlanadi. Jarayon so'zi ko'pincha alohida individual amallarda, ya'ni operatsion tizimlarga murojaat qilish uchun ham ishlatiladi. Masalan, ko'mirni maydalash yoki suvni buqqa aylantirish ishini jarayon deb atash mumkin. Avtomatik boshqarish tizimining ishlash prinsipi va elementlari. Avtomatik boshqarish tizimi holatida monitoring va boshqarish avtomatik ravishda oldindan tuzilgan asboblar yordamida amalga oshiriladi. Uskunalar barcha harakatlarni qo'lda rostlashga nisbatan avtomatik rostlash tezroq va aniqroq bajarishga qodir bo'ladi. Tizimning harakatini ikki qismda bo'lish mumkin. Tizim jarayon o'zgaruvchisi, ya'ni qiymatining o'zgarishini aniqlaydi va keyin tuzatuvchi harakatni amalga oshiradi. Va bu jarayon o'zgaruvchisini belgilangan qiymatga qaytishga majbur qiladi. Ya'ni o'sha oraliqda, ya'ni belgilab o'sha jarayonni ishga tushirish yoki bo'lsa texnologik obyektni yakuni bo'lgunga qadar o'sha jarayonga belgilangan, topshiriq berilgan jarayonda oralig'ida ishlashini ta'minlab beradi. Avtomatik boshqarish tizimi 4 ta asosiy elementni o'z ichiga oladi. Asosiy element, o'lchash elementi, rostlovchi element va oxirgi element. Ya'ni bular o'sha yo'lak o'chirgichlari yoki bo'lmasa umumiy tizimni to'xtatish jarayonlari bo'lishini o'z ichiga oladi. Birlamchi element jarayon o'zgaruvchisining qiymatini qabul qiladi va uni o'lchov elementiga o'tkaziladigan fizik kattalikka aylantiradi. Ya'ni jarayon o'zgaruvchisining qiymati ifodalovchi o'lchov elementi fizik qiymatlarni o'zgarishiga olib keladi va birlamchi element signaliga aylantiradi. Jarayon, ya'ni boshqaruv rostlagichi va birlamchi element. Bular rostlagich elementi, ya'ni boshqaruv rostlagichi bu rostlagich element bo'lib xizmat qiladi, ya'ni bu avtomatik texnika vositasi hisoblanadi. O'lchov elementi esa birlamchi elementdan keyin o'sha jarayonni o'lchash uchun ishlatiladigan vosita, ya'ni element bo'lib xizmat qiladi.
Jarayon bo'yicha texnologik obyektni birlamchi element jarayon o'zgaruvchisining qiymatini qabul qiladi va uni o'lchov elementiga o'tkaziladigan fizik kattalikka aylantiradi. Jarayon o'zgaruvchisining qiymatini ifodalovchi o'lchov element fizik qiymatlarni o'zgarishiga olib keladi va birlamchi element signalga aylanadi. O'lchov elementidan chiqish signali boshqaruv elementiga yuboradi. Rostlanuvchi element o'lchov elementidan kelgan signalini belgilangan ko'rsatkich, ya'ni bo'lgan mos yozuvlar signali bilan taqqoslaydi va ikkita signal orasidagi farqni hisoblab chiqadi. Keyin boshqaruv elementi bu jarayon o'zgaruvchisining haqiqiy qiymati va uning belgilangan qiymati orasidagi farqni rostlaydi va tuzatish signali ishlab chiqiladi. Boshqaruv elementidan chiqish signali oxirgi boshqaruv elementiga yuboriladi. Oxirgi boshqaruv elementini qabul qilgan signalni jarayon o'zgaruvchisini belgilangan nuqtasiga, ya'ni qaytishiga majbur qiladigan tuzatuvchi harakatga aylantiradi. To'rtta asosiy elementlardan tashqari jarayonni boshqarish tizimlarida jarayon o'zgaruvchisi kattaligi to'g'risida ma'lumot beruvchi yordamchilari, ya'ni aksessuarlar bo'lishi mumkin. Ushbu signal va o'lchagich kabi asboblar o'zi yozar uskunalar ham bo'lishi mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.